mahallasi fuqarolari, bugun mana 10-iyun kuni Milliy bankdan tashrif buyurdik. Agar kimdadir bir masala yoki muammo, kreditlarga taklif bo'ladigan bo'lsa, o'sha prezidentimizning 3 tajribasiga asosan sizlar masalalaringizni ko'rib chiqib, kredit ajratamiz xudo xohlasa. Marhamat, agar kimdadir taklif muammo bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilishlaringiz mumkin. Menda bor. Men chorvachilik bilan shug'ullanmoqchiman. Shunga menga mablag' ajratib bersalaringiz agar. Shu qiziqishim ham shunda, chorvachilikda. Shuni menga mablag' ajratsalaring, men shu ish bilan shug'ullanayman. Tushunarli. Sizning masalalangizni hozir ko'rib chiqamizda, sizga iloji boricha tezroq kredit ajratib berishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.